Jana, jana, qachon kartaga pul tashiysiz yana? Opa. Jana, jana. Ana bola что-то mani orqamdan kelyapti, g'alatimi? Что-то bejoda edi u, baqildi. Men nima balo? Tezlashyaptimi bu? Manyak bo'lsa ya, yo'q, yo'q. Qaqa yo'qoldi endi, opa? Hazormanda qora balo bormidi orqamdan yugurib? A, kim aytdi sanga yugurib? O'lim yetib qoldingmi? Tur, o'lsang baloyingga ham qolmang. Tur, ay, o'l, o'l, chopmay, o'l. Orqamdan balo bormi, balo bormi, kasofati, balo bormi? Kuppa kunduzda katta xotinni orqasidan yugurib, balo bormi? Shuncha yoshlar turganda nima qilasan katta xotinlar orqasidan yugurib? Manyakmisan a, to'g'risini ayt, yordam beringlar. Manyakmisan yoki, a, to'g'risini? Qana manyak? Ustimga ham rasvo qildingiz. Atiringizni hidi yoqqan edi, opa. Opa, opa dedim, qaramadingiz. So'ramoqchi edim, qanaqangi atir ishlatasiz deb. Voy, voy, man atir ishlatmayman, u atir emas, u ko'pumidi. Ko'pum? Nima bu ko'pum? Ko'pum bu Koreyani mahsuloti, порошок. Mana uni порошок i bor, mana sanga o'xshagan mana shunaqa suyuqqina gellari bor. Keyin mana shunaqangi kapsulalari bor. Qara, shu kapsulalarni ichida granulalari borda, ko'ryapsanmi? Buni bir donasini olib kir mashinangga shunday otasan, 7 kilo kiringni shunday aylantirasan, shunday toza qilib chiqarib beradi. Zo'r narsa ekan, ha? Ya bu anavi kapsula o'lgur kir mashinada tiqilib qolmaydimi? A, yo'q, buni ustidagi plyonkasi manga o'xshab nozikkina, sovuq suvda ham shunday erib ketaveradi. Voy, ustingdan ham kir bo'lib ketibdi. Ha, kir bo'ladi-da ushirganingizdan keyin. Ha, endi mana ko'ppimni bittasini Ha, kelinga rostdanmi? ber, ha, ustingni yaxshilab yuvib bersin, toza qilib qo'yadi, yaltirab, hidlanib, shirin bola bo'lib yuraverasan. Ha, uylanmaganman. Uylanmaganman, uylanmaysan, mana qilib hammani orqasidan kuyinib chopib yuraverganingdan keyin o'yla. Ha, yana nima orqamdan kelyapti? Qachonda yashayman-da? Voy, ot oldiga bor, bor, ketib bor. Rahmat. Tiringiz ketsa Ha, tomonga taraladi. Noz, noz, nozingiz yuragimni yaraladi.